Ishonch kredit savdo markazidan Chirchiq shahridagilar uchun ajoyib yangilik. Ishonch kredit savdo markazining Toshkent viloyati Chirchiq filiali 27 noyabr soat 10:00 da o'z ish faoliyatini boshlayotganligini ma'lum qilamiz. 7000 xildan ortiq mahsulotlarni shaxsni tasdiqlovchi hujjat asosida muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil Toshkent viloyati Chirchiq shahri Po'lat Yusupov nomli ko'cha 20 uy mo'ljal Xalq banki Chirchiq filiali yonida. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.